Barchangizga samoviy ishq roli orqali tanilgan Kwon Sang-woo haqida nimalarni bilasiz? Bugungi videorolikimizga qisqacha ma'lumot beramiz. Kwon Sang-woo 1976-yil 5-avgustda Daejeon, Janubiy Koreyada tug'ilgan. U aktyorlik faoliyatini 2001-yildan hozirgi kungacha davom ettirib kelmoqda. Uning eng mashhur dramalaridan biri Samoviy ishq seriali orqali mashhurlikka erishgan. Samoviy ishq serialida u 2004 hamda 2003-yillarda suratga tushgan. Aktyorning shaxsiy hayoti 2008-yil 28-sentyabrda aktrisa Son Taeyon bilan turmush qurdi. Ularni bir o'g'li bor, 2009-yilda tug'ilgan o'g'li bor. Ikkinchi farzandi qizi bor, 2015-yilda tug'ilgan. Sizlarga bugun Kwon Sang-woo haqida qisqacha va kerakli ma'lumotlarni berib o'tdim. Siz Samoviy ishq teleserialini bilsangiz, ushbu aktyor haqida yaxshigina bilasiz.